Assalomu alaykum, hurmatli guruh a'zolari. Qo'qondagi qurilish texnikalari do'konimizga asfalt kesadigan apparatlarimizdan yetib keldi. Bugungi video обзор imizda shu apparatlarimiz haqida ma'lumot berib o'tib ketamiz. Do'konimizda ikki xil asfalt kesadigan apparatimiz bor. Солярка motorligi va benzin motorliklari mavjud. Videoni oxirigacha ko'rib boraverasizlar, to'liq ma'lumotlarni berib o'tib ketamiz. Video boshida manzilimizni eslatib qo'yamiz. Manzilimiz Qo'qon shahar, Navoiy massiv, Malina svetoforida joylashgan qurilish texnikalari do'koni bo'ladi. Asfalt kesadigan apparatlarimiz солярка ligi 15 ot kuchi bo'ladi, 173 motor bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin бирка sini. 500 talik diskagacha maksimalni tushadi. 105 kilogramm apparatni o'zini jami vazni bo'ladi. Bemalol 15 santimetrgacha bo'lgan asfaltlarni, betonlarni kesishlaring mumkin. Mana yon tomonida o'zi ko'rsatib qo'ygan, necha santimetrga moslab turib bemalol kessalaring bo'laveradi. Tepasida mana metrga moslikoni bor. Qancha aylantirganlaring sari apparatni oldi ko'tarilaveradi. Qaytarsalaring qaytaveradi. Benzinli varianti 190 motor bo'ladi. Soatiga maksimalni 1 litr 200 grammgacha расход qiladi. 15 ot kuchi. Bu ham 15 santimetrga bo'lgan o'sha asfaltlarni, betonlarni bemalol kesishga mo'ljallangan. Солярка ligi statorli bo'ladi, kalitga o'tadi. O'zini komplekti akkumulyatorlari bor. Akkumulyatorlari mana tagida joylashgan. Damas akkumulyatorlari bilan bir xil, tepada stator bilan bemalol kalitda qo'shib o'tatsalaring bo'laveradi. Benzinlilari tortqiga o'tadi. Benzinli motor o'tashi oson, bitta tortsalaring bemalol o'taveradi. Солярка lilar o'tashi qiyin bo'lgani uchun stator o'rnatib qo'yilgan, tortib o'tatish qiyinroq bo'ladi. Miroli Sprinterga tegishli. 500 lik, 450, 400, 350 gacha diskalarni bemalol qo'yib ishlasalaring bo'laveradi. Suvli, suvni quyib qo'ysalaring, o'zi mana oldi tomonida pichog'ini bemalol ho'llab berib ketadi. Kimga ushbu apparatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol kelib do'konimizdan xarid qilishlaring mumkin. Narxlari kimga qiziq bo'lsa, ekran ostida nomerlarimizni qoldiramiz, bemalol telefon qilib kelib xarid qilishlaring mumkin. Lekin narxlariga bexijolat, оптом narxlarda, eng arzon narxlarda qilib beramiz. Доставка xizmatlari 12 ta viloyat bo'yicha mavjud. Bemalol telefon qilishlaring mumkin.